Shimoliy Koreya rahbari Kim Chin In muvaffaqiyatsiz yakunlangan jarrohlik amaliyotidan so'ng og'ir ahvolga tushgan. Bu haqda Rossiyaning Kommersant nashri xabar berdi. Nashr mutasaddilari Shimoliy Koreyaga Kim Chin Inning xastaligi bo'yicha taklif etilgan xitoylik shifokorlardan biri aytadiki, mamlakat bo'ylab navbatdagi safar davomida Kim Chin Inning yuragining mazasi bo'lmay yuz tuban yiqilgan. Shu zahoti Shimoliy Koreya hukumat a'zolari Xitoydan mutaxassis chaqirgan. Xitoydan 50 nafar shifokor asbob-uskunalari bilan Shimoliy Koreyaga kelgan. Ular kelgunga qadar mahalliy kardiologlardan biri Kim Chin Inning yuragini stentlash maqsadida harakat boshlagan. Jarroh shunchalik xavotirga tushganki, qo'llari tom ma'noda titragan. Bundan tashqari, u semirib ketgan bemorlarda bunday operatsiyalar o'tkazish tajribasiga ega emas edi. Natijada u 8 daqiqa davom etdi. Shu vaqt ichida Shimoliy Koreya rahbari vegetativ holatga o'tdi. Shu qisqa muddat oralig'ida Kim Chin Inning ahvoli og'irlashgan. Shifokorlar ahvolini yengillashtirish masalasida hech narsa qila olishmagan. Hozirgi vaqtda xitoylik shifokorlar Shimoliy Koreya rahbarining ahvolini yaxshilash doirasida zarur harakatlarni sodir etishmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, Kim Chin In stent o'rnatish bo'yicha muvaffaqiyatsiz jarrohlik amaliyotidan keyin komaga tushgan yoki hattoki o'lgan. Bu orada Xitoy, AQSh, Rossiya Shimoliy Koreya yetakchisi vafot etganini rad etmoqda. Avvalroq Hankokning Sony yo'ldosh televideniyasi vitse-direktori Senfin Weibo ijtimoiy tarmog'idagi sahifasida Kim Chin In vafot etganini ma'lum qilgan. Fenning ta'kidlashicha, unga bu axborotni juda ishonchli manba tasdiqlagan. Biroq keyinroq Fenning sahifasida ushbu xabar olib tashlangan.